Күз қыш мавсумы бошланышы білан газ электр энергиясыдан от чақнашы оқыбатыда түрлі қыл яңғынлар келіп чықады. Сіз кадрды көріп түрген, хамда іштимаи тармоқларда тарқалген мана бу видео тасвір, шу ил 5 октябр күні саат 17:48 атрофыда Самарқан шахар, Ахиллик махалласыда содир болген. Электр энергия тармоқлары Самарқан шахар бөлімі мухандисі Рустам Муталибовнинг айтишича, трансформаторга нормадан ортық аҳоли хонадонлари улангани натижасида янғин келиб чиққан. Трансформатор кучланиш билан, зўриқиш билан янган. Ноқонуний уланганлар бўлган. Aholi iste'molchilar ko'payganligi sababli yong'in kelib chiqqan. Sug'orishni apparatlar texnik xavfsizligiga rioya qilmasdan ulanganligi sababli yong'in kelib chiqqan. Ma'lumotlarga qaraganda mazkur transformator 60 yil muqaddam o'rnatilgan bo'lib, yong'in oqibatida bir xonadonning 10 kvadrat metr tom qismi yongan. Hozirgi paytda uyning tom qismi ta'mirlanib, transformator boshqa joyga ko'chirilgan. Hozirgi kunda buni bildirgan orqali biz transformator yechib demontaj qilib, hozir hammasini 754 sonli transformatorga qo'shimcha ikkinchi ichakasiga qo'shimcha transformator o'rnatib, aholiga, iste'molchilarga elektr energiyasi yetkazib berilgan hozirgi kunda. Mutaxassislar kuz-qish oylarida elektr energiyasidan foydalanganda xavfsizlik qoidalariga to'liq rioya etish lozimligini ta'kidlamoqdalar. Svet uyda isitish uchun emas, u uyni yorug'lik qilish uchun beriladi. Isitish uchun u odamlar svetdan foydalanadi. Shuning uchun elektr energiya quvvati ko'payib ketganligi sababli zo'riqish bilan ishlash boshlaydi. Keyin nagruzka bilan kuyib ketadi. Yo'q bo'lsa, isitish moslamalarini elektr energiyadan foydalanish kerak emasda isitish moslamalaridan. Ayni paytda Samarqand elektr tarmoqlari korxonasi balansida 996 ta transformator bo'lib, kuz-qish mavsumiga 217 tasi joriy ta'mirlandi, 134 ta transformator mukammal ta'mirlandi.